Assalomu alaykum. Hurmatli kuzatuvchilar, obunachilar. Sizlarga yana bir kunga mana olib chiqqan mebelimizni qisqacha obzorini ko'rsatib o'tamiz. High-tech fasondek hozirgi yangi modada chiqayotgan mebelimizni qisqacha obzorini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bu yotoqxona komplektimizda shkafi, spalnisi, spalnida ikki yonida tumbasi-yu, toshoyna trimosida bitta yumaloq stulchasi kiradi. Hozir sizlarga shuni qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Avval shkafidan boshlaymiz. Shkafini bitta ochib ko'rsataylik. Chakasini qarang. Shkafini ochganimizda birinchi tarafida bosh kiyim uchun polka, erkaklar kalta kiyimlari uchun vishelkada, keyin bu yerda ham shunaqa vishelkasi bor, ikkiga bo'lib qo'yilgan. Xo'p, o'rtasidagini ochamiz. O'rtasidagi ana kupelniy variantdagi shkaflarimizdan farq qiladi. Polkasi ko'proq bo'ladi bundan. Seyf ham mana o'rtasida. Mana polkasi ham ko'proq, ichi keng, uzunligi uzunroq bo'ladi buni. Bu tarafimizda mana bosh kiyim uchun polka, ayollar uchun kiyim uchun uzun vishelka qilingan. Xo'p, buni laminati rossiyskiy laminat. Mana endi spalnisiga keladigan bo'lsak, spalnisida mana bu bosh tarafida ikkita tumbasi. Mana bu oynak. Sveti bor. O'sha yoqib qo'yamiz mana. Mana 3 xil variantda yonadi sveti. Sveti yondi mana. Endi bu trimosiga qoladigan bo'lsak, trimosida endi bitta eshik. Xo'p, ochiq joy bor. Polkacha qilib qo'yilgan. Bu tortmasi bor 3 ta. Vakuumli rolik qo'yilgan. Oynani chetida diod qo'yilgan. Mana o'chirib yoqadigan qilib. Mana bu yerda parfyumeriya uchun polkachasi bor 2 ta. Bu trimoga, bu stulchiga ham shuni ichiga kiradi. Endi bu matrasini taylarini ochib ko'rsating. Mana tagida mana laminat pola bor, mana bitta sandig'i bor, kichkina. Kuzatuvchilar endi bunga nasoslik qilib, kran shteklik qilib ko'taradigan qilib bering deydiganlarga ham rasxod o'zgaradi, qilib beriladi bu ham. Hozir biz standart holatdagi bozor narxida chiqarib qo'yganmiz. Mana endi hozir buni hozirgi kundagi narxlarini 8 millionga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Farg'ona, Namangan, Andijon, Vodiy bo'ylab ustanovka xizmati ham bor. Qolgan viloyatlarga uygacha yetkazib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'lasizlar.